Salom do'stlarim, mening ismim Shumbola. Sarguzashtlar vaqti keldi. Tayyormisiz? Unda ketdik. Do'stim Shumbola, radarim yaqin orada yordamimizga muhtoj inson borligini ko'rsatmoqda. Biz bu muammoni birgalikda hal etishimiz kerak. Bunda esa albatta har doimgidek bizga zukko bo'lajonlarimiz yordam berishadi. Qanunda yo'lga ravona bo'laylik. Bolajonlar, bugungi sayohatimiz amaliy san'atning ajoyib va go'zal turi bo'lgan milliy bezaklar va naqshlar olamiga bo'ladi. Biz esa hozir ana shunday bezaklarga makon bo'lgan qiziqarli muzeyga yo'l olamiz. Bu yerda kim bizga qiziq-qiziq ma'lumotlarni aytib berar ekan-a? Ye, ana u Abdurahmonmi? Balki undan yordam so'rarmiz. Abdurahmon, salom. Ye, Shumbola, senmisan? Nimalar qilib yuribsan bu yerlarda? Bugun bolajonlar bilan milliy naqsh va bezaklar olamiga sayohat qilmoqchi edik. Ama o yerda kim bizlarga yordam berar ekan? Amaliy san'at muzeyiga borasan. U yerda hunarmandlar va muzey xodimlari ham bor. Istasang ular bilan bemalol suhbatlashing mumkin. Muzeyga kirsang, aynan sen izlagan odamlarni uchratasan. U yerda bizning yordamimizga muhtoj inson bor ekan, bilishimcha. Ha, hunarmand qizaloqqa yordam kerak. Sen juda aqllisan. Albatta buni uddalaysan. Endi esa seni yolg'iz qoldirmasam bo'lmaydi. Sport to'garagimga shoshyapman. Katta rahmat senga, do'stim. Yaxshi qol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga biror yordamim kerakmi? Mening ismim Shumbola. Teletomoshabin do'stlarim bilan birga O'zbekiston milliy naqshlar olamiga sayohat qilgani keldik. Bu borada siz menga yordam bera olasizmi? Bajonidil. Ammo ustozim menga vazifa topshirgandilar. Uni bajarmasam bo'lmaydi-da. Bunda sizga yordam beramiz. Unda mayli. Men sizga milliy naqsh va bezaklarimiz haqida gapirib beraman. Mana bu kashtalarni ko'ryapsizmi? Juda ham rang-baranga. Bunday naqshlar nafaqat kashtalarda, balki juda ko'p buyumlarda aks etadi. Masalan, do'ppalarda, liboslarda. Ular kulolchilik buyumlarida ham aks etishadi, shundaymi? Albatta, o'tmishda kulolchilik buyumlari bir xil ranglarda bo'lgan. Lekin keyinchalik ularda ham bunday naqshlar qo'llanila boshlangan. Naqshlar o'simliklar, turli hayvonlar, qushlar, geometrik shakllardan tashkil topadi. Ya'ni hunarmandlar umumiy suratga moslab bezaklar chizadilar. Juda qiziq-ku, ularni ma'nolari bormi? Albatta bor. Masalan, kashtalarga tikilgan kabutarlar tinchlik belgisi. So'zanalar tikayotgan opalarimiz, onalarimiz, yurtimiz tinch, farovon bo'lsin deya ana shu chiroyli qushlarni turli ipaklarda tikishadi. Jonajon vatanimizning go'zalligi dunyo ahlini o'ziga rom etadi. Yurtimizning boy va rang-barang tabiatini milliy naqshlarimizda ko'ramiz. Aziz bolajonlar, yaxshilab razm solsangiz, uyingizda bitta bo'lsa ham o'zbek milliy naqshlari bilan bezalgan buyum bor. Unga yaxshilab qarasangiz, qanchalik go'zal ekanligiga guvoh bo'lasiz. Milliy naqshlarimiz tarixi uzoq davrlarga borib taqaladi. Masalan, kashtalardagi naqshlar yil sayin boyib borgan. Kashtachi hunarmandlar ayollarning turmush tarzi, an'ana va urf-odatlari, tabiatga hamda jonzotlarga mehr-muhabbatini so'zanalarda ifoda etgan. O'zbekistonning amaliy bezak san'atida rang va naqsh ramziyligi alohida o'rin tutadi. Qaysi bir tasvirni olmaylik, uning zaminida albatta biror bir ramziy ma'no bor. Masalan, dumaloq ko'rinishdagi naqsh va bezaklar inson va koinot o'rtasidagi uzviy bog'liqlikni anglatadi. Amaliy bezak san'atida ayniqsa, zardo'zlikda majnuntol kashtasi tasviri ko'p qo'llaniladi. Chunki u baxt, iqbol ramzi hisoblanadi. Anor esa to'kinchilik, ezgulikning ramziy tasviri sifatida ishlatiladi. Gullar osoyishtalik va umrboqiylik. To'lqinsimon naqshlar, masalan, gullarning poyalari,
boylik va farovonlik, novda va yaproqlar uyg'onishni, yangilanishni anglatadi. Har bir naqshning asosida albatta ezgu tilaklar va niyatlar yotadi. Aytingchi, bu naqshlarni kimlar chizadi? Maxsus rassomlar kelib chizib beradimi? Yo'q, bularning barchasini hunarmandlarning o'zlari chizishadi. O'zbek hunarmandlari ana shunday mehnatkash ham, qo'li gul ham, mahoratli rassom. Har bir gullarni bir-biriga moslab, o'lchamlari hisobini olib, o'zimiz chizamiz. To'g'ri, men hozir unchalik chiroyli naqshlar chiza olmayman. Ammo harakat qilyapman. Naqshlarning ranglari ham juda rang-barang ekan-a? Albatta. Bizning yurtimiz juda go'zal va serquyosh o'lka. Shu sababli tabiatimizda ming xil ranglarni uchratasiz. Biz esa ulardan mohirona foydalanishga harakat qilamiz. Shuningdek, bizning vatandoshlarimiz yorqin ranglarni juda ham yaxshi ko'rishadi. Va bunday kashtalar juda chiroyli bo'ladi. O'zingiz nega aynan so'zini kashtalar tikishni tanlagansiz? Axir boshqa qiziqarli kasblar ham bor-ku. Bilasizmi, bu jonim aytar edilar. Qiz bola biror bir kasbni egallashi mumkin, ammo yana qandaydir hunarni ham albatta o'rganish kerakdi. Chunki hunar uning butun umri davomida unga yo'ldosh bo'ladi. Ha, xalqimiz hunarli inson elda azizni bejizga aytmaydi. Ha, to'g'ri. Bilasizmi, hunar qiz bolani yaxshi tarbiya qiladi. Qanday qilib? Masalan, bitta kashtani boshidan oxirgacha tikib bitkazish uchun ba'zida bir hafta, ba'zida bir oy, ba'zida esa bir yil ketishi mumkin. Bunda esa sabrli bo'lish kerak. Shunday qilib, bu hunar egasi sabru bardoshli, irodali bo'lish kerak. Aytgancha, sizga qanday yordam kerak edi? Ha-ya, siz bilan suhbatlashib unutibman. Har bir hunarni bilgan kishi albatta hisob-kitobni ham bilishi kerak. Mana bu naqshlarni ko'ryapsizmi? Ularning iplari maxsus tayyorlanadi va bizga o'lchab beriladi. 8 dona gul tikish uchun 880 cm ipak ip sarf bo'ladi. Endi yana 22 ta gul tikish uchun menga yana qancha ip kerak bo'larkan? Men bu iplarni buyurtma qilishim kerak-da. Shuning uchun uni hisoblashni bilishim kerak. Xo'sh, bolajonlar, bu bosh qotirmani birgalikda yechamiz. Demak, 8 dona gul tikish uchun 880 cm ip kerak bo'lsa, bir dona gulga qancha ip sarf bo'ladi? Demak, bolalar, nima qilamiz? 880 ni 8 ga bo'lamiz. To'g'ri javob? Ha, topdingiz. 110. Demak, bir dona gul tikish uchun 110 cm ip kerak bo'ladi. Endi 22 dona gul tikish uchun qancha kerak bo'ladi? Demak, nima qilamiz? 110 ni 22 ga ko'paytiramiz. Javob? Ha, to'ppa to'g'ri. 2420. Demak, yana 22 ta gul naqsh tikish uchun qizaloqqa 2420 cm, ya'ni 24.2 m ip kerak bo'lar ekan. Voy, katta rahmat sizga. To'g'risi, o'zim biroz qiynalar edim ushbu masalaga. Siz menga yordam berdingiz. Bolajonlarga ham rahmat. Yurtimizning tarixiy joylari, Buxoro va Samarqandga tashrif buyurgan xorijlik sayyohlarning albatta boshiga o'zbekona do'ppilardan kiyib yurganlarini yoki milliy naqshlar chirilgan sumkalardan foydalanayotganliklarini tez-tez guvohi bo'lamiz. Shunday emasmi? Xo'sh, bunday go'zal va rang-barang naqshlarimiz yana nimalarda aks etadi? Masalan, kulolchilik buyumlarida. Ilgari insonlar kulolchilik buyumlarini oddiy loy rangida ishlashgan. Keyinchalik unga turli naqshlar berilgan. Bugungi kunda bunday ro'zg'or buyumlar juda ko'p. Onajonlarimiz va opa-singillarimiz sevgan iroqi do'ppilar, cho'ponlar, milliy liboslarni esa bunday naqshlarsiz tasavvur etish juda qiyin. Agar siz ota-onangiz bilan vodiy tomonlarga sayohat qilsangiz, katta yoshli bobolar va amakilarning boshlariga albatta qalampir nusxali vodiy do'ppilarini kiyib yurganliklarini ko'rasiz. So'zanalar va kashtalarniki milliy naqshlarsiz tasavvur etish juda qiyin. Aziz bolajonlar,
siz ham milliy naqshlarimizni chizishga hech urinib ko'rganmisiz? Yo'q deyotgan bo'lsangiz, bunga albatta urinib ko'ring. Siz uchun bu zavqli jarayon bo'lishiga ishonamiz. Qiziqarli ma'lumotlaringiz uchun katta rahmat. Sizga esa menga bergan yordamingiz uchun rahmat. Albatta, bolajonlarga ham rahmat. Ishlaringizda omad tilayman. Sayohatimiz ham oxirlab qoldi. Ana shu go'zal hunarni o'rganishdan aslo charchamang. Ko'rishguncha. Bolajonlar, milliy naqshlarimiz haqida ham juda ko'p ma'lumotlar oldik va qizaloqqa yordam berdik. Sayohatimiz juda zo'r o'tdi, a? Shun bola, shoshilishimiz kerak. Bizni yanada qiziqarli sayohatlar u yordam berishimiz lozim bo'lgan odamlar kutyapti. Albatta do'stim, sensiz buni uddalash juda qiyin. Qani ketdik.